Varenga kartasidagi Zirtxil degan joyga orangizda ko'pchilik tez-tez tushib tursa kerak. Chunki bu joyda ko'pincha o'yin boshida otishmalar ko'p bo'ladi, qolaversa uylar va loot ham ko'p. Ushbu videoda sizlar bilan mana shu Zirtxil hududidagi ko'plab buglar va lifehacklarni birgalikda ko'rib chiqamiz. Hozirgi videodagi lifehack va buglarning ba'zilari sizga o'yin paytida foyda berishi mumkin, ba'zilari esa shunchaki qiziq. Xullas, video davomida o'zingiz ko'rasiz. Endi esa sizlarni ko'p kuttirmagan holda videoni boshladim. Demak, bizning birinchi bug mana shu uyda amalga oshiriladi va bu bugni bajarish uchun bizga sherik kerak bo'ladi. Sherigingiz va siz divanning ustiga chiqasiz va siz yotish tugmasini bossangiz, sherigingiz yuqoriga ko'tariladi va ikkinchi qavatdagi odamlarni otib tashlash imkoniyati bo'ladi. Hozir o'zim yuqoriga chiqib ko'rsataman va ikkinchi qavat pastdan qanchalik darajada aniq ko'rinishini bilib olishingiz mumkin. Bu yerdan ikkinchi qavatga va tashqaridagi bir qancha uylarga o'q otsangiz muammosiz o'tadi. Keyingi bug mana shu uyda amalga oshiriladi va bu bugni amalga oshirish uchun uyning ichiga kirib birinchi qavatdagi divanni ustiga chiqishimiz kerak. Hozirgi bug ham bundan oldingisiga o'xshab bajariladi, ya'ni siz va sherigingiz divanni ustiga chiqasiz, agar sherigingiz sizni ko'taradigan bo'lsa, siz ikkinchi qavatni ko'rishingiz va u yerda odam bo'ladigan bo'lsa, odamni otib tashlasangiz bo'ladi. Hozir ataylab videoni oddiyroq buglardan boshladim. Agar boshida eng qiziq, eng zo'r buglarni ko'rsatib qo'yadigan bo'lsam, unaqa video o'xshamay qoladi. Shuning uchun boshida oddiyroqlardan boshlab, sekin-sekin qiziqroq buglarni ko'rsatib boraman. Shu joyida tepaga ko'tarilgan odam pastdan qanaqa ko'rinishini ko'rib olsangiz bo'ladi. Endi sherigimizni yerga tushirib, o'zimiz tepaga chiqib qaraymiz. Bu yoqda sherigimni ozgina ko'proq vaqt ketdi meni tepaga ko'tarish uchun, shu uchun videodan bir necha sekund joyini qirqib tashladim. Xo'p, tepaga chiqib qaraydigan bo'lsak, bu yerda ikkinchi qavat to'liq ko'rinar ekan. Ozgina joyiga o'q otmas ekan, lekin chiqqisi yo'q. Demak, bu yoqda zinadagi odamni otib tashlasa bo'lar ekan, zinaga bemalol o'q otadi. O'sha narsaga video zapis qilinayotgan paytda qaramabman. Uzr, video zapis qilinayotgan paytda ham zinadagi odamni otsa bo'lishini ko'rsatgan ekanman. Xullas, tushungan bo'lsangiz, hozirgi bug shundan iborat va shunaqa bajariladi. Endi keyingi bugni ko'rsataman. Keyingi bug shu uyda bajariladi va bu bug qanday bajarilishini ichkaridagi ikkita tirjayib turgan bola bizga ko'rsatib beradi. Hozir bular bugni ko'rsatgancha men montajda videoni foniga qo'ygan muzikam tugab qoldi, o'shani o'rniga boshqa muzika qo'yib turaman. Xullas, shu muzikani qo'ydim, yaxshi muzika. Hozir bular bugni ko'rsatguncha tashqarida bizaga videoni zapis qilishga xalaqit berayotgan botlarni otib turaman. Bular ham ozgina otganga o'lib qolmas ekan, shunga boshqatdan chiqib otib keldim. Tak. Endi mana hali ham turishibdi va mana o'xshadi. Bundan oldingi buglar qanday bajarilgan bo'lsa, hozirgisi ham xuddi shunday bajariladi. Va tepaga ko'tarilgan odamga bu joy qanday ko'rinishini ekranda ko'rishingiz mumkin. Keyingi kichkina lifehack mana shu uyning tomida bajariladi. Hozir tomga qichib, yo'q, tomga chiqib bu lifehack qanday bajarilishini ko'rsatib beraman.
Tomni tepasiga chiqib olganingizdan keyin bu yerda antenna bor. Bu antennani oldin ko'rganmisiz yo'qmi bilmadim. Xullas mana shu antennaning ustiga chiqib, bu antennani ustidan tomning tepa joyiga chiqib olsa bo'ladi sakrab. Bu lifehack qanchalik qiziq bo'ladi yoki yo'q buni bilmadim, lekin shunchaki qiziq bo'lganligi uchun orada ko'rsatib ketdim. Keyingi lifehack mana shu uyda amalga oshiriladi. Ko'pincha dushmanlaringiz bu uyning mana bu, mana bu va mana bu joylarida bo'lsa va qo'lida S12 yoki boshqa birorta uroni balantroq qurol bo'lsa, sizni otib tashlash imkoniyati katta. Chunki tepada kutib turgan odam siz chiqayotgan paytingiz birdaniga chiqib, uroni balantroq qurol bilan otib tashlaydi. Bunday holatda dushmanlaringizning yoniga bildirmasdan chiqib olib, ularni otib tashlasangiz bo'ladi. Buning uchun 2-qavatdan yondagi balkonga chiqib olishingiz kerak. Balkon eshigi tashqari tomonga qaratib ochilgan holda shu yerdagi temir orqali eshikning ustiga chiqasiz va eshikdan tomga chiqib ketib, shu yerdagi dushmanlarni otib tashlasangiz bo'ladi. Mana shu lifehack o'zimda ko'p marta ishlagan va xuddi shu yo'l bilan ko'pchilik dushmanlarni otib tashlaganman, xullas foydasi tekkan. Keyingi lifehack mana shu ko'k uyda bajariladi. Bu lifehackni bajarish uchun mana shu men ko'rsatayotgan joyga kelib, bu yerdan snowboard orqali ko'k uyning oldi tarafidagi bo'rtib chiqib turgan joyini ustiga chiqib olishimiz kerak. Snowboarddan tushib mana shu yerga chiqib olamiz va bu yerdan o'tirgan holda devor bo'ylab devorga yopishib yursangiz, mana shu devordan tushib ketmagan holda shu yerga kelasiz va bu yerdan agar qurolingiz bo'lsa, ichkaridagi odamni otsangiz bo'ladi. Bu yerdan ichkariga kirib olishingiz ham mumkin. Xullas, hozirgi lifehack mana shundan iborat. Do'stlar, videoni shu joydan boshlab ancha qiziqroq baglar boshlanadi va hozir hammasini bitta-bitta ko'rasiz. Hozirgi bag shu uyda bajariladi. Bagni bajarish uchun uyga kirib 2-qavatga chiqamiz. Uyning 2-qavatiga chiqqanimizda bu yerda to'g'rida javon bor. Hozir shu javonning ustiga chiqib, javonning ustida paytimiz snowboardga minamiz. Sumkani bosib, snowboardga minishni bosib, oldinga yurish, sakrash va snowboarddan tushish tugmalarini bossangiz, birdaniga tomga chiqarib qo'yadi. Tomga chiqqaningizdan keyin personajingiz sekin yurib qoladigan bo'lsa, o'sha sekin yurgan paytda snowboardga minib yana tushib oladigan bo'lsangiz, personaj yurishi to'g'rilanadi. Keyingi bag mana shu to'g'ridagi ko'k uyda bajariladi. Bu uydagi bagni bajarish uchun uyning 2-qavatiga chiqib olamiz. Ikkinchi qavatga chiqqanimizda bu yerda quti bor. Mana shu qutini ustiga chiqib yotib olishimiz kerak va iloji boricha chetrog'iga yurib, bu yerdan sumkadan snowboardga minishimiz kerak. Va sumkadan chiqmagan holda snowboardga yana bir marta bosadigan bo'lsak, snowboarddan tushadi va biz tomda qolib ketamiz. Keyingi bag mana shu ko'prikda bajariladi. Bu ko'prik Z-Hillga yaqin bo'lganligi uchun bu yerdagi bagni ham ko'rsatyapman. Hozirgi bagni bajarish uchun suvga tushib, ko'prikning pastki tarafiga chiqib olishimiz kerak. Shu joyga chiqqanimizdan keyin yotib olib, maksimal darajada teparoqqa chiqib olishimiz kerak va sumkadan snowboardga 2 marta bosishimiz kerak. Snowboardni minishga. Snowboardni minishga 2 marta bosish kerak degani bu snowboardda minishni 2 marta tez-tez bosish kerak degani emas, ya'ni snowboardni minishga bosasiz va personaj snowboardga minganidan keyin yana bir marta bossa snowboarddan tushib oladi. Snowboarddan tushgan paytda personaj ko'prikni orasida qolib ketadi va tepaga bemalol o'q otsa o'tadigan bo'ladi. Mana hozir videoda ham ko'rishingiz mumkin.
there's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. No, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Keyingi bak mana shu joyda bajariladi. Bu joydan yerni tagiga tushishingiz mumkin. Hozir qanday tushishni ko'rsataman. Yerni tagiga tushish uchun mana shu taxtani oldiga kelish kerak va aynan mana shu men turgan joyga turib, bu yerdan birinchi urush va sakrashni birgalikda tez-tez bosish kerak va personaj taxtaning ustiga chiqayotgan paytda urush va o'tirish tugmalarini tez-tez birgalikda bosish kerak. O'shanda yerni tagiga tushib ketadi. Nimani bosayotganim sizlarga ko'rinishi uchun bu yerda urish, o'tirish va sakrash tugmalarini ko'rinadigan qilib qo'yganman. Aynan qaysilari qanday bosilayotganiga e'tibor bering. Mana ko'rganingizdek, personaj suvni tagiga tushdi. Suvni tagiga deyman, yer ostiga tushdi. Bu yerda agar birorta toshni tagidan suzadigan bo'lsangiz, sizni yerni ustiga chiqarib yuboradi. Shu uchun hech narsa yo'q joydan suzishni maslahat beraman. Xo'p, shu bilan videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, hozir videoni davomida yer ostida qayerlarga suzib borish mumkinligini mana shu videosini sharhsiz tarzda ko'rishingiz mumkin. Demak, hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?